Qadrli o'quvchilar, mana hozir sizlar bilan birgalikda the verb to be mavzusini so'roq shaklini birgalikda yasaymiz. Demak, so'roq shaklini yasayotganda to be fe'li egadan oldinga chiqadi. Mana egadan oldinga to be fe'li birinchi yoziladi. To be fe'liga o'zi am, is, are kirar edi. Xuddi mana shu am, is, are egadan oldinga o'tadi va birinchi yoziladi. Ana undan keyin oxirida to'ldiruvchilar keladi. Demak, birinchisi am I a doctor? Men shifokormanmi? Javob berishi qanday bo'ladi? Javob berishi quyidagicha. Yes, I am. No, I am not. Keyingisi is he a pupil? O'g'il bolaga nisbatan u o'quvchimi? Javob berishi yes, he is. Yo'q bo'lsa no, he isn't. Keyingisi is she a pupil? Qiz bolaga nisbatan u o'quvchimi? Ha deb javob bersangiz yes, she is. Agar yo'q deb javob bermoqchi bo'lsangiz no, she is not. Keyingisi is it a pen? U ruchkami? Ha bo'lsa yes, it is. Yo'q bo'lsa no, it isn't. Are we, you, they students? Biz, siz, ular talabalarmizmi? Ha bo'lsa yes, we, you, they are. Yo'q bo'lsa no, we, you, they aren't. Bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darslarimizda yana voyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.